Assalomu alaykum azizlar. Efirda tibbiyot sirlari ko'rsatuvi. Bugun qon bosimi mavzusida gaplashamiz. Bu borada esa bizga doimgidek mutaxassis mehmonlarimiz yordam berishadi. Birinchi toifali shifokor Nozima Sayfuddinova, shuning bilan birgalikda Habatus Sauda Premium korxonasining bosh mutaxassisi Zokir aka Murodilov. Assalomu alaykum. Ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Bugun siz bilan tomoshabinlarimiz uchun qon bosimi mavzusida malakalar tajribalar shuning bilan birgalikda ma'lumotlarni bo'lishamiz. Nozima opa, sizga yuzlanmoqchiman. Qon bosimini keltirib chiqarishga nimalar sabab bo'ladi va qon bosimi kasalligi asosan qaysi yosh toifalarida uchrashi kuzatiladi? Shu xususda bizni kuzatib turgan tomoshabinlarimizga ma'lumotlaringizni berib o'tsangiz. Qon bosimini ko'tarilishiga asosan qonning quyuqligi sabab bo'ladi. Bu asosan yosh kattalarda. Endi yosh kattalarda ham deymiz, yoshlarda ham deymiz. Endi yosh kattalarda asosan yurakning hisobiga qon bosimi ko'tariladi. Yoshlarda nadpochnik, pochkan teshirtiring deymiz, pochkan hisobiga qon bosimi ko'tariladi. Asosan mana shu qonning quyuqligini hisobiga bo'ladi. Endi bu qon bosimini ko'tarilishi avlodga ham bog'liq. Avlodingizda bormi, ota-onangizda qon tomir kasalliklari bormi, qon bosim kasalliklari bormi deb albatta kasallikdan so'raymiz. Sizda xavf omili bor ekan deymiz. O'shaning uchun o'zingizni saqlang. Ko'proq harakat qiling. Ko'proq harakat qilinganda albatta qon suyuladi, modda almashuvi kuchayadi, qon dimlanib qolmaydi. Qonimiz qon quyulashiga asosan sabab, masalan, tomir ichida urilib-urilib qon pishadi deymiz. Xuddi xamirni mushlaganda xamir pishgandek, qon ham tomirlar ichida pishadi. Qon quyilgani hisobiga yuragiga bosim tushadi, nagruzka deymiz. Bunda chap qorinchada kengayish, gipertrofiya deymiz, yurakni kengayishi sabab bo'ladi. Qon tomirlarini bo'rtib qolishi, albatta buni tekshiruvlar asosida kasalligi davo muolajalarini beramiz, parhez muolajalarini beramiz. Albatta ko'proq harakat deymiz ularga. Qon bosimini ko'tarish haqida gapirdingiz, ko'pchilik qon bosimi tushishi bo'yicha ham shikoyatlar qilishadi. Bu nima uchun kelib chiqishi? Qon bosimini tushishi endi ko'pincha bir xil limon choy, ko'k choy ko'p ichib bo'yda qon bosimi tushib ketdi. Keyin bolalarda ham bo'ladi. Bu dorilarning nojo'ya ta'siridan ham bo'ladi. Bir xil organizmlar qon bosimi ko'tarilishi bu tashqi muhitga ham bog'liq bo'ladi. Masalan, unaqa kasallar, masalan, barometrlar deymiz. Ob-havo ko'tarilganda qon bosimi ko'tarilgan bemorlar bor. Hammaga har xil ta'sir qiladi ob-havo ham. Shu o'rinda qon bosimi bo'yicha tabiiy vositalar qanday foydalanish kerak va bu tabiiy vositalar qon bosimi kasalliklarida qanday yordam bera oladi kabi savollar tug'ilishi o'rinli. Shuning uchun ham mana shu savollarga javob berishlari uchun Habatus Sauda Premium, ya'ni tabiiy vositalar ishlab chiqaruvchi korxonaning bosh mutaxassisiga yuzlanamiz. Zokir aka, marhamat. Bu kabi vositalar qon bosimi kasalliklarida qanday tartibda qo'llanilishi tavsiya etiladi? Birinchi navbatda qon tomirlarimizda, ya'ni bu yerda torayish yoki elastikligini yo'qotib qolish holatlari, bundan tashqari noto'g'ri ovqatlanish natijasida qon tarkibida xolesterinni juda ham ortib ketishi, ya'ni bu yerda blyashkalar yoki trumblar hosil bo'lishidan qon bosimi, ya'ni ko'tarilish davleniyalarimiz, ya'ni oshishi yuzaga keladi. Bundan tashqari, ya'ni mana mashu tashqi omillar ham sabab bo'ladi. Ya'ni magnitli havo yo'lmasa ishlab turgan muhitimiz, yashab turgan muhitlarimiz ham bunga juda ham uzviy bog'liq. Ya'ni iste'mol qilayotgan mahsulotlarimizdan ham bo'lishi mumkin, yo'lmasa o'sha irsiy nasl surish jarayonida ham bo'lishi mumkin. Bu yerda birinchi navbatda Habatus Sauda Premium brendimiz asosida ishlab chiqariladigan tabiiy mahsulotlar qonni ivitish xususiyatiga ega, ya'ni bu yerdagi tromblar, blyashkalarni eritish hamda bu yerda qon aylanish sirkulyatsiyasini yaxshilashga yordam beradi. Bu yerda yana bundan tashqari qon bosimi yuqori bo'lgan odamlarda doimiy bosh og'rig'i, quloqlarda shovqinlar eshitilishi, ko'zda ko'z qizarishi, yo'lmasa juda ham ko'p uyquchilik, yo'lmasa yotoqchilash holatlari bo'lishi mumkin. Mana shunaqa holatlarni yo'qotish uchun tabiiy mahsulotlardan foydalangan juda ham o'rinli deb hisoblayman. Bu yerda birinchi navbatda organizmni tozalashga, ya'ni ochistka qilishga, bu yerda organizmdan ortiqcha toksinlarni, ya'ni shu
qon tarkibidagi kerak emas bo'lgan xolesterinlarni eritish uchun, yuragimizni o'ziga quvvat berish uchun ham tashqi tomondan to'g'ri yondashishimiz kerak. Chunki yeyotgan, ichayotgan mahsulotlarimizda organizmni to'yintirish hamda uni to'ldirish uchun yetarli bo'lmasligi mumkin. Ya'ni unga baribir qanaqadir qo'shimcha yordam bermasak, u qiynalib qoladi. Ya'ni aytmoqchimanki bu gapim bilan yuragimizni misol qilib olmoqchiman. Ya'ni yurak odamdagi shunaqa a'zoki, ya'ni to'xtovsiz ishlaydi. Ya'ni yurak urib turdi degani bu siz yashayapsiz, to'xtadi, ya'ni hayot ham to'xtadi. Ya'ni bu yerda yuragimiz o'ziga ham qo'shimcha, ya'ni kuch beradigan, ishlash siklini yaxshilashga yordam beradigan. Chunki mana yurakka ettila 10 chap qorinchasida, ya'ni kattalashish yoki kengayish, bundan tashqari yana qo'shimcha qilib aytmoqchiman, insult yoki infarkt xavflarini ham oshishi mashina orqasidan kelib chiqadi. Qon bosimi orqasidan. Qon bosimi orqasidan. Chunki bu yerda qon bosimi juda ham yuqoriga qarab ketaveradigan bo'lsa, ya'ni bu yerda vaqtida davolanilmadi, ya'ni o'sha qon bosimini normaga tushirilmadi. Misol uchun o'zi mana erkaklarimizda 120 ga 80, ayollarimizda endi 110 ga 70, ya'ni plus minus 10 qon bosimida yurishadi. Ya'ni o'sha jarayonda agar vaqtida lechenie olib, ya'ni vaqtida davolanmasa, doimiy davleniyali, ya'ni o'sha qon bosimi yuqoriga qarab harakatlanib boradi. Vaqtida davolanmadimi, o'sha u narsa doimiyga o'tib qoladi. Buni orqasidan mana shu insult yoki infarkt yoki miyokard xavflari ortib boraveradi. Ya'ni qancha quyuq qonni yurak muskullari shuncha qiyinchilik bilan harakatga keltirib, butun organizm bo'yicha shu tarqatib aylantiryapti, ya'ni sirkulyatsiya qilayotgan jarayoni og'irlashib boradi. Shuni hisobida yuragimiz o'zida ham nagruzka ortib boradi hamda insult, infarkt xavflarini ham keltirib chiqaradi. Qon quyuligini asosan kogulogramma tekshiruvlari bilan biz tekshiramiz, PTI, MNO, fibrinogenga albatta qaraladi. Agar masalan fibrinogen MNOlari baland chiqadigan bo'lsa, qon quyuq deyilgan bo'ladi. Agar PTI tushib ketgan bo'lsa, qon sultiratchi degan dorilar bermaymiz. Sababi PTI tushib ketdi degani qattiq oshqozon ichida yara bo'lib qolgan bo'lsa, yara bo'lsa, o'tda qon ketish xavfi tug'iladi. Bu kabi holatlarni maxsus tekshiruvlarsiz aniqlash kerak. Albatta laboratoriya qilib, qon albatta tekshirish kerak bo'ladi bemorlarda. Agar qon quyuq bo'lsa, qon quyuq sultiradigan dorilar beriladi. Qon sultiradigan dorilardan tashqari albatta qonni tromblarni eritadigan, masalan, antikoagulant deymiz, antiagregant deymiz. Bu boshqa narsalar. Masalan, ko'pchilik kindidan olishadi, giparin, glikosal olishadi. Yuqori davleniya ko'tarilganda bu dorilar albatta mumkin emas. Sababi yuqori davleniya ko'tarilganda glikosal giparin ukollari tomirga yoriladi, bu insult holatiga chiqib keladi. Albatta davleniya ko'tarilganda gipertensiya bizga kriz deymiz. Yuqori davleniya ko'tarilganda miyadagi agar tomir yorilsa, uni insult deyiladi, yuragidagi tomir yorilsa, u infarkt deyiladi. O'shaning uchun ko'pincha aytamizki, qoningizni sultirib yuring. Yosh ko'tarilgan sari baribir qon quyilaveradi. Buyog'iga baribir yoshar qolmaymiz. Bolachalarda qon suyuq bo'ladi. Ularda tromblar bo'lmaydi, chunki tomirlar. Unda masalan yosh ko'tarilgan sari ichaklarni yog' bosgandek, tomirlarning ichida ham yog' qavat bosadi. Ham xolesterin ko'payadi, ham qon quyuq, urilib-urilib pishganining hisobiga ham o'tish obyomi torayadi. O'shaning hisobiga quyuq qon yo'g'on tomirlardan kiradi, mayda shoxlardan, kapillarlardan qon kirmaydi. To'qimalarga borib borgan qon aylanib qaytib chiqib keta olmaydi. Zasuv qonlar deymiz. O'shaning hisobiga ham bosh og'riqlar, o'sha sohalarda kuchli og'riqlar bezovta qiladi. Masalan, yosh kattalarimizda yog'im og'riyapti, bo'tim og'riyapti, qo'lim, belim, bu bitta o'sha qonning quyuqligi butun organizm ishini buzishi sabab bo'ladi. Mana aytib o'tganlardek, ya'ni bosh aylanishi, yo'lmasa kam qonlik, mana unaqa vaziyatlarda Habatus Sauda premium brendimiz asosida ishlab chiqariladigan qora sedana yog'lari, kapsulalari bular juda ham yaxshi samara beradi. Katta qon tomirlarimizda, ya'ni bosim katta bo'lgani hisobiga o'tda tromblar yoki shlaklar bemalol harakatlanadi. Ya'ni o'tda zastoy qonlar dedilar, bu asosan kapillar qon tomirlarimizda bo'lgani uchun, ya'ni bu yerda sirkulyatsiya yaxshi bo'lmaydi, o'shaning hisobida boshda og'riq bo'ladi, ko'z oldi qorong'ilashadi, bosh tez-tez aylanadi. Mana shunday holatlarni yo'qotish uchun qon suyultirishga baribir tabiiy mahsulotlardan foydalangan afzal. Qon bosimi kasalliklariga qarshi kurashda sizga yordam beruvchi tabiiy vositalarga ehtiyojingiz bormi? Ularni buyurtma qilish istagidami siz demaksiz? 55 kodi bilan 502 12:00 raqamlarga
qo'ng'iroq qilishingiz, mutaxassislar bilan bog'lanishingiz, ularning maslahatlaridan bahramand bo'lgan holda o'z ehtiyojingizni qondirishingiz mumkin bo'ladi. Azizlar, sezib turganingizdek, bugungi ko'rsatuvimiz ham yakunlab bormoqda va ayni fursatlarda bizga o'zlarining ko'maklarini berganliklari uchun mehmonlarimizga, mutaxassislarimizga o'zimizning minnatdorchiligimizni bildiramiz va siz bilan kelgusi ko'rsatuvlarda albatta uchrashamiz degan umidda xayrlashamiz. Omon bo'ling azizlar.